Osmon ustida kichkina ajdarho yashaydi. U pushti va moviy rangli dumidan yulduzchalar chiqadi. Pastda bolalar uchib yurgan shirin bulutlar ustida sakraydi. Qaranglar, bugun osmon naqadar yorqin. Ajdarhoni esa jahli chiqadi. Hech kim meni o'yinga chaqirmaydi. U jahl bilan bir bulutni yeb qo'yadi va osmon birdan qorayadi. Yomg'ir tomchilay boshlaydi. Bolalar esa qo'rqadi. Bir kichkina qiz ajdarhoga yaqinlashadi va u sen bulutni yeganing uchun hamma xafa bo'ldi. Shunda ajdarho qizga qarab, men ham xafaman, deydi. Agar jahling chiqsa, bulutni yema, shunchaki ayt. Ajdarho chuqur nafas oladi, u ko'z yosh to'kadi. Ko'z yoshlarida yangi rangli bulutlar paydo bo'ladi. Osmon yana yorishadi. Bolalar ajdarhoni o'yinga chaqirishadi. Jahl osmonni qoraytiradi, mehr esa yana yorug' qiladi.